Agarda sizlar uylarga кулер olmoqchi bo'lsanglar, склад larda 10 yildan beri yotgan modellarni eng arzon narxda qilib beramiz degan gaplarga ishonmanglar. Chunki u кулер lar juda ham eski modellar bo'ladi. Men sizlarga hozir 2025-yilda eng oxirgi modeldagi кулер ni eng arzon narxda ko'rsataman. Tayyor bo'lsanglar, men boshladim. Bu кулер imiz серый hamda qora rangda bo'ladi. Azur va Techon brendiga tegishli bo'ladi. Bu кулер larimiz to'liq kompressor freonli bo'ladi. Suvlarni 5 gradus muzdek va 95 gradus qaynoq qilib bera oladi. Ya'ni choy, kofelarni ham bemalol damlab ichsanglar bo'ladi. Детский блокировка lari ham bo'ladi. Bolajonlarni qo'li kuymasligidan umuman xavotir olmasanglar bo'ladi. Undan tashqari, bu кулер imizni tagida mana shunaqa katta shkaflari ham bo'ladi. Undan tashqari, bu кулер imizga to'liq 15 oy garantiya ham beramiz. Yana yetmaganiga mana bunaqa vaucherlarni qo'shib beramiz. Bu vaucherlar orqali sizlar 3 ta kapsula suvni абсолютно tekinga uylarga доставка qildirib olsanglar bo'ladi. Hech qanaqa ortiqcha to'lov olinmaydi. Bu кулер larimizni narxini sizlarga 72 dollar qilib beramiz. 15 oy garantiyasi bilan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Ana endi aytinglarchi, bunaqa narxdan yana qayerda кулер topa olasizlar?